Ey, shu yerdan ham topdingizmi meni bir tinchlik yo'q ekanda siz dastingizdan. Ozgina yotay, odamga o'xshab dam olay degandim. И to'xtang, qo'lingizni bering, shashlik yedingizmi? Nima, shashlikni hidi kelyapti qo'lingizdan? Yi, adashman, piyoz aka har doimgidek sasib yotibdi, yoqmaydi ya gapim sizga. Sassiqni sassiq deydi, nima qilish kerak endi? Keyin yarab tozalab qo'yaman, o'zi ertalab tishlarimni yaxshilab yuvgandim. Sizni sassiq qo'llaringizni katta зубной pastalarim bilan toza qilib beraman. Uncha fikrladingiz, jim o'tiring, yaxshilab tozalab beraman deb rahmat deng. Qo'lingizga bir лак-pak surtib chiroyli qilib yursangiz bo'lmaydi, bir мужик lar qo'liga o'xshaydi. Va bu menga xo'jayin ayar degan unday bir o'ziga qarab, лак-pak surtib, chiroyli bo'lib bo'yanib yuradida. Siz otam gapiga ishonmang, seni borincha sevaman, bo'yanmasang ham go'zalsan degan gaplar u erkaklar ishi bitguncha lag'monda osaveradi. Nima, dum ko'rmaganmisiz? Muncha men dumga tegindiz, tinch qo'ying, qoching ey. Tavba qildim, boring otam bilan o'ynang. Ey xudojon, menga jinnixona nomerini beringlar, mashq ekan, jinnixonaga topshirib yubormasammi? To'y holi jinnixonalardan ko'nglim aynib ketdi borku. Dim-ku senga ko'nglim aynidi, battar bu endi yalab yulqab tozala. Ha, ko'ngilchang aynidimi? Battar bu, yoqdimi? Rahmat, chichib bermaganimga chichib berganimda undan battar chichib qo'yarding ishtoningga. Ey, yaxshi variant ekan. Ko'proq qaytib tursam sizlardan alamimni olaman. Sen ham mening ham mana mazang qochdi. Nima, meni urishasiz? Meni nima aybim bor? Endi ovqat yeganimda ham shunaqa silkitadimi? Bu safar chichaman endi ko'rasiz. Kaka qilsa mana kal konfet deb yeversa ya.